meni uchta o'g'lim bor erim bilan ajrashganman ikkita o'g'lim dadasi bilan qolgan ularni menga berishni xohlamaydi kundoshim bor edi farzandi yo'qligi sabab o'g'illarimni unga olib berdi shariatda shu mumkinmi mü? men bolalarimni aslo unga berishni xohlamayman farzandlarim yonimda bo'lsa deyman erkak kishi ko'chada bo'ladi begona ayol ularga o'z onasidek qaray olmaydi desam ham ko'nmadi hatto mening roziligimsiz o'g'illarimning guvohnomalariga kundoshimni onasi qilib yozdirib olgan iltimos yo'l ko'rsating bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh yubad o'zi uh, er xotian ajralgandan keyin agar o'rtada uh, farzandlar bo'layotgan bo'lsa farzandlarga hazona haqqi ya'ni kimni bag'rida qolish kerak bola deganda ulamolarni bunda katta bir ixtilofi bor uh, bundagi eng yaxshi yechim ollohu alam hazona haqqi onaniki ham emas otaniki ham emas balki hazona haqqi bolaniki o'shanda masalan yechib berayotgan bir yechim beruvchi kishi holatga qarab turib onani holatini bilib otani holatini bilib yashab turgan muhitidan kelib chiqib shu bola kimda qolishini aytadi bunday holatlarda masalan bu qozi bo'lsa agar qozi yechib beradi qozi bo'lmagan joylarda bir shar'iy olim kishiga borib e, uni hakam qilib masalan bizni o'rtamizda mana shu hakam qiling hakam bo'lingda e, yechib bering farzandlarimizni nima qilaylik mani deganda bu odamiga qarab farq qiladi joyiga qarab farq qiladi bolalar holat muhit hamma narsani solishtirib ko'rgan holatda o'sha hakam bo'lgan kishi aytishi mumkinki bola onasida qolsin yo otasida qolsin masalan emiziklik bola albatta onasida qoladi uni ota olib turib nima qiladi uni tayyor emib turgan joyidan olib borib turib sun'iy sut berib katta qilmaydi ba'zi holatlarda ona masalan axloqsiz ayol bo'layotgan bo'lsa masalan fohishalik bilan shug'ullanadigan boshqa shunaqangi yomon ayol bo'layotgan bo'lsa farzandni unga qoldirib bo'lmaydi ba'zi holatlarda otaga qoldirish umuman to'g'ri bo'lmaydi bolani ota ko'chada bo'ladi yoki bir ichkilik ichadigan bir narkoman odam bo'lishi mumkin u bolani bir buzib yuboradi u bolani bersa o'g'il bo'lsin qiz bo'lsin shu holatga qarab turib shar'iy bir ilm bilan yechim berish kerak xullas bola uchun o'zi aslida eng manfaatli joy onani bag'ri toki bola uz, uz, ya'ni nimani odat bilan ibodatni de ajratadigan darajada bir mumayyiz bo'lib shariy istilohda mumayyiz deyiladi ya'ni mumayyiz degani ibodat bilan odatni de ajratadigan hojatxonaga kirsa o'zini toratini qilib o'zi najosatlardan tozalanib poklanib oladigan darajaga yetsa bola o'shanda o'shanday bo'lguncha onani bag'rida turishi kerak bola undan keyin u qiz bola bo'lsa yana onada qoladi chunki onani xislatlarini o'rganish kerak o'g'il bola bo'layotgan bo'lsa otaga berish kerak bu uh, hanafiy ayimalarni ishtihodatlari chunki otaga o'g'il bola otadan hislatlarni erkaklik hislatlarini o'rganish kerak qiz bola bo'lsa uh, onadan o'rganish kerak hunar o'rganadi ya'ni ayollikga kerakli bo'lgan masalalarni o'rganadi va hokazo degan nimalar tafsilotlarni aytgan ba'zi ulamolar bola mumayyiz bo'lgandan keyin unga ixtiyor beriladi xohla otangni tanla xohla onangni tanla deb bola tanlaydi degan gapni aytishgan hammasini xulosasi shuki eng yaxshi narsa o'sha bolani holatiga qarab turib onani otani holatiga qarab turib yechim berish qaysi shaharda qanday holatda yashayapsiz ona qanday holatda ota qanday holatda shunda yechim beruvchi odam yo onada qolsin yo otada qolsin deydi o'shanda er ham xotin ham o'sha narsaga ko'nish kerak mana bu alloh taoloni shariatiga ergashish bo'ladi ho'p keyin e, ayol kishidan ergash ajralgandan keyin bolalarini ota ota boshqa onaga olib borib bersada guvohnomalarini ham uni nomiga qilib berib bu ayoldan bolani tamoman uzsa bu silay rahmni uzish degani bu kimki agar siley rahmni uzsa alloh taolo undan aloqani uzadi bu aollohni va'dasi silay rahmga qaratib alloh taolo aytganki ala tardayna an asila man man va kim agar senga aloqani ulasa men uni ulayman kim agar sendan aloqani uzsa men undan aloqasini uzaman shunga rozimisan degan bu degani ollohni va'dasiki kimda kim agar silay rahmni uzsa olloh u bilan aloqani uzadi kim agar siley rahm aloqasini tiklasa alloh taolo u bilan aloqani tiklaydi degani bu narsada juda ham inson e'tiborli bo'lishi kerak onani hech qachon bolani onadan ajratish bu <coughs> e, musulmon odamni ishi emas bu farzandni onadan ajratish mumkin mumkinemas bo'lgan narsa ha boshqa xotiniga agar nimanikiga qarab o'zini bag'rida ota qarab turgan bo'lsa ham lekin bu ayol uni ziyorat qilishi yoki bolalarini bir bag'riga to'yib ulardan ya'ni ularni bag'riga to'yib ularni o'zi bilan birga olib yurishga man qilmaslik kerak uni lekin ba'zi sabablarga ko'ra agar <laughs> o'zida turatgan bo'lsa ham hozir <laughs> aytganimizdek hech qachon uni sili rahimdi o'rtani uzishi mumkin emas agar uzadigan bo'lsa hozir aytgan hadisni vaidni ichiga kirdigan ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi alloh undan aloqani uzadigan toifani ichiga kiradi xullas e, e, bu holatda ya'ni holat turlicha bo'lishi mumkin erkakni holati hualad, ayolni holatiga qarab turlicha bo'lishi mumkin lekin umumiy bilgan bilg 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 narsamiz hamma tan oladigan narsa shuki e, hech qachon farzandni sillay rahimdan uzish kerak emas mumkin emas onani e, ya'ni uni bag'ridan uzish mumkin emas hatto otada qolgan taqdirda ham agar ona turmushga chiqib ketsa bolalar otada qoladi deyildi e, agar otada qolgan taqdirda ham ona uni ziyorat qilishi ko'rishidan man qilishi mumkin emas endi uni bolani tamomiyla boshqa ayolni nomiga o'tkazib yuborib buni xuddi begona ayol safiga kirgizib qo'yishi bu silay rahmni uzishga bir katta yo'l ochib qo'yish degani hech qaysi bir nimadan huquqiy tomondan bu ayol o'zini isbotlay olmasaki bu meni bolam deb ertaga bu bolasini talab qil olmaydigan darajagacha borib qolishi Iı, bu narsa ya'ni silay rahmni uzishga katta eshik ochib qo'yish degani bu shuning uchun erkak bo'lsin ayol bo'lsin ollohdan taqvo qilish kerak alloh subhanauva taoloni va'dasi bor alloh subhanauva taolo mazlumni duosini ijobat qilaman degan alloh qasam ichib aytganki agar ozroq vaqtdan keyin bo'lsa ham senga albatta javob beraman degan shuning uchun hech qachon biz zolim bo'lib qolmaylik zolim bo'lib qolmaylik ayollar ham erkaklar ham bu masalada odam zulm qilyapman degan xayol kelmaydida xayoliga inson shaytonni nimasi bilan nima bo'lsa ham o'ch olish paydo bo'ladi hali ko'rib tur sen nima deydi men boplayman deydida de. kimda agar bir tomondan zulm qilishga agar kuchi yetsa qilaveradi oxirigacha ayolmi erkakmi farqi yo'q mana shu narsada ya'ni odam o'ylab ko'rsa agar bu men zulm qilyapman men siz uxlaysiz lekin mazlumni ko'zi uxlamaydi aytilgani kabi va aynul tanamuy siz uxlaysiz leki mazlum lekin mazlumni ko'zi uxlamaydi kechasida turib ollohga duo qilib sajda qilib ey robbim o'zing kifoya qil shunga o'zing yordam ber desa kim kafolat beradi alloh taolo o'shanga ijobat ber qilmaydi deb bunda sizni dunyoingiz ham oiratingiz ham keyib ketib qoladi shuning uchun ham hammamiz uchun men gapimni oxiridagi gapim shuki biz mayli mazlum bo'laylik lekin zolim bo'lmaylik har qanday masalada tijorat masalasi bo'lsin mana shunaqangi er xotin ichida farzandlar o'rtasidagi narsa bo'lsin qiyomat haq bo'lgan narsa bu, bu dunyo qisqa vaqt ichida hammamizdan o'tib ketar ekan taqvodorlar uchun jannat bor inshaalloh vallohu alam